Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh. Azizlar, yaxshimisizlar? Alloh nurlari va barakalari yog'ilsin inshaalloh. Mana ahvol, azizlar, yo'l juda ham yomon. Mashinalar sirg'anib ketgan, ag'darilib ketgan, xullas yonib ketgan, mana shunaqa bo'lib yotibdi mana, azizlar. O'shaning uchun yo'lda juda ham ehtiyot bo'lamiz. Zo'rg'a chiqdik подъём ga, блокировка larni qo'shib, harakat qilib, amallab chiqib oldik boru. Yo'llar juda ham yomon bo'lib yotibdi. Mana ahvol, azizlar. Mashina ag'darilib yonib ketgan. Mana фура yonib yotibdi. Yo'llar juda ham yomon bo'lib yotibdi. Juda juda ehtiyot bo'lamiz. Подъём ga o'zi ham yarim soat deganda блокировка ni qo'shib zo'rg'a chiqib oldik boru. Juda og'ir bo'ldi. Jonlari sog' bo'lsin пожарник larni. Hammasi harakatda. Пользуйтесь выездом 23, потом поверните Juda yomon bo'lib yotibdi yo'llar, azizlar. Juda juda ehtiyot bo'lamiz. Juda juda ehtiyot bo'lamiz. Yo'llar judayam og'ir, azizlar. Joninglar sog', umrlar uzun bo'lsin. Через